İlor aka, Jaklan oldida nimalar qilib yuribsiz? Kobalt o'zi boru kayf bermayapti-da. Shuning uchun bu biznesmen akalar yuratgan minivan mikroavtobus ekan. Biz ham shundan ko'rdi, bitta bosvora qoldi. Xo'p, qarshimda China Motors'ning Samarqandda ochilgan rasmiy avtosaloni menejeri Alimardon Usmonov avtosalon haqida bizga qisqacha ma'lumot berib o'tadilar. Marhamat. Assalomu alaykum, Elyor Ismoilov kanalining aziz obunachilari. Bugun Samarqandda China Motors filialini yana bir filialni ochdik. Endi China Motors obunachilar, sizlar mashina olish uchun Toshkentga borishingiz shart emas. Yarim soat ichida Samarqand o'zidan xat hujjati bilan dokumentatsiya olib ketishingiz mumkin. Bizda bor mashinalar, mikroavtobuslar, jaklar, elektromobillar, Jetavar, BYD rusumiga mansub barcha avtomobillar bor. Ya'ni 50 xildan ziyod avtomobillar bor bizda. Kelib, dokument qilib olib ketishingiz mumkin. Ism Alimardon, Samarqand kelib, shu yer kelsangiz o'zimiz xat hujjat qilib beramiz. Xo'p, Alimardon, avtomobillarga qancha kafolat beriladi? Bu avtomobillarga 1 yildan 3 yilgacha, elektromobillarga esa 2.5 million kilometrgacha garantiyasi bor, tajrib. Xo'p, qolaversa obunachilar orasida chiqib qolish mumkin. Menga Xitoyda mamnaqa avtomobilni keltirib beringlar desalar, buni ham imkoniyati bormi? Xohlagan zakasiga loyiq, xohlagan avtomobilni aytsa, o'sha avtomobilni keltirib beramiz. Ya'ni Xitoydan keladigan har xil rusumdagi avtomobil bizga kirib keladi. Birinchi qo'l bizdan o'tadi. Tushunarli. To'lov turlari haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. To'lov turlari endi asosan naqd to'lovda to'lanadi. Agar iloji bo'lsa, imkoniyati yo'qlar uchun через bank orqali qilsa ham bo'ladi, kreditga, boshlang'ich 30% orqali. Xullas, hurmatli obunachilar, sizlarni China Motors avtosalonida kutib qolamiz. Kutib qolamiz azizlar. Katta rahmat, charchamanglar.